Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Chorvaga qiziquvchi akalar, ukalar. Bugun mana 30-mart hafta kuniga seshanba. Bugungi videomiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Xoldanbek Cho'ja mol bozoridan bo'ldi. Mollarni, bo'g'ozlarini va yana bola mollarni oldik. Qo'limizdan kelgancha telefon nomerlarini ham yozib qoldirdik. Dastavkalari bor ekan. Zotdor mollarni oldik va o'zimiz jaydari shvedga chatishgan shved mollardan ham oldik. Telefon nomerlarini ham oldik. Kimga qanday mollar kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqib gaplashishlar mumkin. Sizlarga yengillik sifatida telefon nomerlarini oldik. Sizlar internetdan ko'rib bitta telefon bilan mol sotib olishlar mumkin. Uylargacha olib kelib beradi dastavkalar bilan. Shuning uchun nomerlarni ham yozib qoldirdik. Agar videomiz yoqsa, videomiz ostidagi like tugmachalarini bosib, kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz chetdan kiryaptiganda obuna bo'lmasdan chiqib ketyaptigan. Shulardan ham iltimos qilib qolamiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Ekranning o'ng tarafida pastda qizil yozuvda podpisatsiya tugmachasi bor. O'zbekchada obuna degan tugmacha bor. Shuni bir marta bossanglar kanalimizga obuna bo'lasizlar va biz qo'yib borayotgan videolarni birinchilardan tomosha qilib borish huquqiga muassar bo'lasizlar. Kanalimizga obuna bo'lsanglar, biz qo'yib borayotgan videolar birinchi bo'lib sizlarga boradi. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rab qolaman. Like bosish ham esdan chiqmasin. Yoqsa like, yoqmasa dislike bosib qo'yasizlar. Sizlarga nimalar narxlari kerak yoki nimalar qiziq, nimalar muhim bo'lsa o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozib qo'ysanglar, keyingi videolarimizda sizlar so'ragan narsalarni videoga olib chiqarishga harakat qilamiz. Qani bo'lmasam videoyimizni boshlashlar navbatdagi mollarimiz. Mol bozoridan sizlarga mana mollarni chiroyli qilib, nariyadan olaman. Mollarni chiroyli qilib ko'rsatib o'tamiz. Ularni ham ko'rsatib qo'ysak, bu yerda mana 3 ta ekan, bular shved parodadan. Hammasi shved parodadan ekan. Nechta puldan deyapsizlar bular? Mana shvedning mollari deb gapir. Yozgina kami bor deyapti. 72 million? Ha, ozgina kami bor. 3 ovunimi? Ha, 3 ovuni 72 million deyapti ekan, ozgina kami bor ekan. Ikkitasi 6 oylik bo'g'oz, bittasi 2,5 oylik. 10tadan oshishi bor. Ikkitasi 6 oylik bo'g'oz, bittasi 2,5 oylik. 2,5 oylik bo'g'oz ekan. Qo'l solingan aniq ekan. Hozirgi holatiga 10 litrdan suti bor-a? 10 litrdan oshib. Tuqqandan keyin yana ko'payib ketadi-a suti. 30tadan sut bergan. Ha, tuqqanida 30tadan sut bergan. Qonidagi nechinchi bolalar endi? Ikkinchisi ekan. Ikkinchisi hali yosh ekan, mana boqaman deganlarga svet parodadan bozorimiz so'radim aka. 66 million beryapti. 66 million beryapti mana ichoviga. Telefon nomerlarni qoldirsak bo'ladimi? 93 li. 251 3301. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishingiz mumkin. Uyda yana bormi aka sotiladiganmi? Qanaqalari bor uyda? Bor. Shvedlar bor aka. Shvedlardan bor aka. Har xil parodadan bor aka. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Mana ko'rib turibsizlar, toza shvedlardan. Nemetskiy shved so'ragan obunachilarga mana. Mana aziz yurtdoshlar, navbatdagi molimiz. Xullas, shved ekan, birinchi qoringa bo'g'oz ekan. Mana ko'rib turibsizlar, birinchi qoringa bo'g'oz. Arqalarini ham ko'rsatib qo'ysak. Mana ko'rib turibsizlar. Ikkovi ham bo'g'oz ekan. Aka, bular necha oylik bo'g'oz? 8 oylik. 8 oylik bo'g'oz. Bunisi ham birinchi qoringami? Yo'q, bu ikkinchisi. Bu ikkinchisiga bo'g'oz ekan. 8 oylik bo'g'oz ekan. Nech puldan deyapsiz aka bularni? Qarosini 23 deyapti, mana uni 14. Buni 25 dedingizmi? 23 14. 23 14. Kami bor ekan. Bozor so'radim aka. Nechta pul qilishdi? 18,5. 18,5 buni so'rabdi. 11,5. Buni 11,5 so'rabdi. Aka, telefon nomeringizni qoldirsak bo'ladimi?
Ayet var aslında? 93'lü. 93'lü? 441. 58, 98. Kızıkalı olsa, bemalol alakaya çıkıp, gaplashishlar mümkün. Mana aziz yurtdoshlar. Navbatdagi bolalarimiz. Simental aka bular. Simental parodadan yana bola bolasi sinov olsa ekan. Onasi bo'g'oz emasmi? Gumon. Gumon ha? Hali gumon ekan, nech pul deyapsiz? 30 kam. Yana bola, yana bola 30 kam bor ekan. Mana ko'rib turibsizlar, taxminan bolasi bo'ylari 1.10 atrofida, onasi 1.45, 1.50 atrofida onasining bo'ylari yerdan. Bu nechinchi bolasi aka bu? Ikkinchisi. Ikkinchisi bolasi ekan. Bozorimiz so'radimi aka? 22 so'rashdi. 22? 22 so'rabdi bozorimiz mana. Kallalarini ham yoq tarafdan ham ko'rsatib qo'ysak. Necha litr suti bor aka oldi? 12-13 litr bor. Hozirgi holatiga 12-13 litr, yangi tukkanda yana ko'payadi suti. 12-13 litr sut beryapti aka hozirgi holatiga, endi tukkanidan keyin yana suti ko'payadi, ko'payishi mumkin. Aka bu necha litrgacha sut bergan? 17-18. 17-18 litrgacha sut bergan ekan. Aytib o'rasiz-a? 91. 91li. 492 22-26. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib bemalol gaplashishlar mumkin. Uyda yana bormi aka sotilayotgan sementallardan? Mash qolasa. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, navbatdagi molimiz sementallar bu, ha? Semental parodadan. Necha pul baho aytyapsiz? 30 million kami bor. 30 million kami bor ekan. Necha oylik bo'g'oz? 9-oyga o'tdi. Ha, tug'ishi 10 kun uyab yoqda tug'ib qolarganda demak, ha? Xudo xolasa. Xudo xolasa 10 kun uyab yoqda tug'ib qolarkan, qornidagi nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi. Qornidagi ikkinchi bolasi mana boqaman deganlarga yosh mollardan. Ko'rib turibsizlar. Bozor so'radim aka? Nech pul qilishdi? 22 million qilishdi. 22 million bozorimiz so'rabdi. Uyda yana bormi sotiladigan mollar? Bor. Telefon nomeringizni qoldirsak bo'lar ekan da bo'lsa, aytib o'rasiz. 91li. 167. 07-74. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, bog'lanib ko'rib olishlar mumkin. Dastavkalarni qilib beradi, xudo xolasa. Kelishib bo'lsanglar. Sinovdagi, sinovga. Aka sinovga ham beraverasin biror haftaga. Sinagani? Sinagani berilaverad, kelishib bo'lsa. Uyda yana qanaqalari bor uyda? Toshkent paroda bor, 12 litrlik. Toshkent paroda. Ikkinchi tug'ma. Ikkinchi tug'ma bolasi erkak, 12 litr suti bor, ha? 12 litr suti bor. Uyda yana bor ekan, aloqaga chiqib bemalol bog'lanishlar mumkin. Eshik qayda edi aka? Marhamat. Marhamat degan mana. Bo'ldi aka, rahmat. Bozoringizni bersin. Mollarimizni ko'rsatib o'tsak. Mana ko'rib turibsizlar. Aka bolasi necha oylik? Bolasi 3 oylik. Bolasi 3 oylik, novvoscha. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. Bolda 18 litr suti bor. 15 litrga berar ekan. Nech pul deyapsiz? 22 million deyapman, kami bor. 22 kami bor. Bozor so'ramadimi? Yo'q, qilib beradi. Bozor so'radimi? So'radim. 18 so'radi bozor. Bozor 18 so'rabdi mana. Bozorimiz 18 million so'rabdi, 22 kami bor deyapti. 17-da 18-da suti bor ekan, 15-da sutiga berar ekan. Sinovga boshqaga berilaverar ekan bu. Mana ko'rib turibsizlar. Qochmagan bolasi 50 kun bo'ldi qochdi. 50 kun bo'pti, qo'yishibdi, qochibdi. Sizda 90li. 207 15 00. 207 15 00.
qiziqqanla bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Uyda yana bormi sotiladi? Uyda yana bor ekan. Sinoqdagi boshqaga beriladi, sinovga. Sinovga berilar ekan mana. Uyda qanaqalar bor? Sigir, hammasi sigir. Hammasi sigir, hammasi sigir ekan. Zotitsi ularda. Svet parodadan. Svet parodadan ekan mana. Aziz do'stlar, bolasi nima ekan aka? Bolasi xunazinchi ekan. Mana onasini ko'rsatib o'tsak. Semental parodadan. Onasini bo'ylari 1.60 yerdan 1.60 bor. Arqalar bilan ko'rsatib o'tamiz-da, keyin narx-navolar bilan tanishib chiqamiz. Mana ko'rib turibsizlar. Mana aziz do'stlar. Nechi kunlik bo'ldi bolasi aka? Nechi kunlik bo'ldi bolasi? Nechinchi bolasi? 2-chi bolasi ekan, 4 kunlik ekan. Mol nechi litr sut beryapti? 20 tani tepasi ekan suti. Bahosi qancha? Bahosi qancha aka? 30 million. 30 million kami bor ekan mana. Ko'rib turibsizlar. Bozor nechi pul qildi aka? 10 so'rashyapti mana, xudo xolasa. Mana aziz do'stlar, navbatdagi Semental parodali molimiz. Aka, buni yoshi qanaqa ekan? Birinchi tug'ishi. Necha litr suti bor? 15 litr suti bor ekan. Nechi pul baho aytasizlar? 20 million baho aytayotgan birinchi tug'ishi ekan. Bolasi nima buni? Bolasi yo'qmi hozir? Suvoy ekan mana. Ko'rib turibsizlar. Arqalaridan ham ko'rsatib qo'ysak. Mana aziz do'stlar, svet parodadan ko'rib turibsizlar. Boylar yerdan 1.30, 1.25 bor. Mosh ko'rinishlari. Ko'rsatib qo'ysak. 20 kun yo bu yoqda tug'argan. Bosh bo'lmaydi. 20 ay kombayn. Yebichi zo'r, yoshligi zo'r. İkincisiga bo'g'oz ekan. Yoshliklar hamma yo'q joyda ekan. İkincisiga bo'g'oz. 10 kun, 20 kunda tug'adi deyapti. Tug'ishiga oz qoldi. Nechi pul deyapsiz aka? 15 million kami bor, ha? 15 million kami bor ekan. O'zimiz svet parodadan. 93-lik. 413 22 99. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib gaplashib olishlar mumkin mana. Uyda yana bor ekan. Mana aziz do'stlar, ena bola-ya bular, ha? Ena bolami? Yo'q, o'zi. O'zi, ha? Unazin. Necha oylik? 3 oydan o'tgan. 3 oydan o'tgan ekan. Necha pul deyapsiz buni? 6 million kami bor. Bozor so'radim aka. Bozor, u so'rayapti, qimmat so'rayapti. Nechta so'rashyapti? Telefon nomeringizni aytib yuborasiz. 99 lik. 530 39 82. 82. Bu svet parodadan. Svet parodadan mana bo'zak so'ragan akalarga. Bunazin qiziqqanlar bo'lsa, yuqorida telefon nomerlarini qoldirdik. Bemalol aloqaga chiqib gaplashishlar mumkin. Dastavkalari qilib berasizlar. 705 xizmati bor ekan hamma yo'g'i. Mana aziz do'stlar, bo'g'ozmoq so'ragan akalar bor edi, obunachilar bor edi. Ko'rsatib o'tsak. Necha oylik bo'g'oz aka? 10-15 kunda tug'adi. 10-15 kunda tug'adi, uji tug'ishi yaqinlashibdi. Nechinchi bolasi qonidagi? 4-chi. 4-chi bolasi ekan. Necha pul deyapsiz? 15 million. 15 million kami bor, ha? Bozor so'radimi? 11-11 yarim. Bozorimiz 11-11 yarim so'rabdi mana. 10-15 kun yo'q, bu yerda tug'ar ekan, tug'ishi yaqinlashibdi.
Mana yetalab arqalaridan ko'rinishlari hamma yo'g'i joyida o'zimiz jaydari mollardan. Telefon nomeringizni qoldirsak bo'ladimi aka? Aytib yuborasizmi? 94lik 108 93 42. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishlar mumkin. Uyda yana bormi aka? Bor, bor. Qanaqalari bor? Bo'g'ozmi, tuqqanmi? Bo'g'ozlardan bor-a? Faqat bo'g'oz sotasizmi? Faqat bo'g'ozlardan bor ekan. Telefon nomerlarini qoldirdik. Qiziqqanlar aloqaga chiqishlar mumkin. Telegram, Telegramlar bormi aka nomerda? Bor, rasmda chiqadi hamma. Telegram ham yo'q bor ekan. Rasmlarini xudo xolasa so'rasanglar tashlab beradi. Rasmlar, videolarni kelishib qolsanglar, dastavkasini ham qilib berasiz. Dastavkasini ham qilib berar ekan mana. Kallalarini ham ko'rsatib qo'y. Mana aziz yurtdoshlardan avvaldagi molimiz. Qanchalik bo'g'oz ekan aka, necha oylik ekan? 9 oylik. 9 oylik. Nargilar, nargislar sizlarga qarashlimi? Yo'q, jub ikki, potizuki. Potizuki. Unisi qanchalik bog'ozimiz? Unisi ham 9 oylik. Unisi ham 8 oylik. Unisi 8 oylik ekan. 9 oylik. Bunisi 9 oylik. Nechinchi qorin? Hali tish chiqargan yo'q, bo'zay. Hali bo'zay ekan. Nechta pul deyapsizlar? 11 dan deyapsiz. 11 dan kami bor-a? Narxi bir xil. 11 dan kami bor ekan, mana ko'rib turibsizlar bo'ylari. Bo'ylari ravonlar olmayman. Bo'ylari yerdan 1.30. Shuncha gapirdi. 1.30 keladi bo'ylari. Mana ko'rib turibsizlar. Keyingisini ko'rsatib qo'ysak. Mana do'stlar. O'zimiz joylari shvedga chatishgan mollardan mana. Aka telefon nomeringizni qoldirsak bo'ladimi? 93lik 065 21 00 01. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Yana bormi aka uyda sotiladigan? Qanaqalari bor? Buni oq shvedlari bor. Oq shvedlar faqat bo'g'oz hammasi, a? Bo'g'oz. Bo'g'oz variantlaridan bor ekan, sigirlar ham bor ekan. Qiziqqanlar aloqaga chiqishlar mumkin, dastavka, mastavkalarni qilib beradi. Xudo xolasa sinovdagi sinovga ham berilaveradi. Yeb ichishi hamma yo'g'i joyida ekan mana. Mana aziz yurtdoshlar, bo'g'oz olimiz o'zimiz zaydari mollardan. Necha oylik bo'g'oz ekan bu? 9 oylik. Demak, oz qolibdi tug'ishiga. Nechinchi bolasi qonidagi? 3-uchinchi bolasi ekan. Bahosini qancha deyapsizlar? 16 million kami bor. Bozor so'ramadimi? Bozorimiz 13.5 qilyapti ekan mana. Bo'ylari yerdan 1.40, 1.35, 1.40 bor. Mana aziz yurtdoshlardan avvaldagi molimiz. Necha oylik bo'g'oz ekan aka bu? 8 oylik bo'g'oz. Nechinchisiga? 4-uchinchisiga. 4-uchinchisiga, 2-uchinchisiga. 2-uchinchisiga ekan. 2-uchinchisiga bo'g'oz ekan mana. Bo'g'ozini necha pul deyapsizlar? 12 million deyapti. 12 million? Necha pul so'radi aka bozor? 9 so'radi. Bozorimiz 9 so'rabdi. 12 million kami bor deyapti ekan. Bo'g'oz. Mana o'zimiz Zaydari Farodadan. Bunisi ham bo'g'oz-a? Bu ham 8 oylik bo'g'oz. Nechinchisiga bu? Bu ham 2-uchinchisiga bo'g'oz ekan. Buni bahosi qancha aka buni? 15. 15. 15 kami bor. Bozor so'radimi? 11 so'rabdi. Bozorimiz 11 so'rabdi. Aytib yuborasiz-a? 33lik 436 0303. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib gaplashishlar mumkin. Sinaxtaga boshqaga beriladi, yeb ichishi hamma yo'g'i joyida. Bo'ldi aka. Mana aziz yurtdoshlar, navbatdagi molimiz. Bo'g'oz aka bu? Bo'g'oz. Bo'g'oz rossiyskiy
Barodadan dediniz mi? Şunaqa mı? Ana körüp turibsizlar. Nechinchisiga bo'g'oz? Ikkinchisiga bo'g'oz ekan mana. Baqaman deganlarga yosh bolalardan. Bo'ylari yerdan 1.50. Ana 1.50 bor bo'ylari mana orqa ko'rinishlari. Aka bu necha oylik bo'g'oz aka? 10-15 kunda tug'argan. Necha pulda olasiz? 25 milyon kamı var. Bazar soradı mı? Bazarımız 18 verdi. Telefon numaranızı kaldırsa bulamak ya. Yok. Satılı bir tane şöyle. Üzeri yine yoğun satılı diyor valla.